في صوت بويبر سيستم اسمك فان غراتين اوكلاديان بولدي كيلاجاك ياشلاري قوشلارمز بوللارا خمشالارمز كوچيدا اونيتكان وقتبزا درس قلايديك 8-ын сынып кече эслейман hayatımız bir tekis ketken ken 8-ын сыныпта да вафат этти dedim har doim sizlar qizlar deb biz hech qachon chetga chiqarib qo'ymagan har doim qiz bola qish kerak o'rganish kerak oilada bilasiz qiz bolalarga har doim boshqacha ko'z bilan qaraydida qo'shnimizni uyida bitta usta ishlagan edi aytgani qiz bola o'zi o'qitmaslik kerak o'qitib nima qilasan bekorga shuncha qilgan mehnatingni rohatim birovlar ko'radi degan shu vaqti menga juda boshqacha ta'sir qilgan edi shu gapi agar ayol bilimli bo'lsa farzandlari bilimli bo'ladi kelajak avlod bilimli bo'ladi deganida qanaqa kitob biz xohlasak ayam qo'ldan kelgancha dadam bilan birga olib beraychi edi shu biz o'qishimiz o'rganishimiz uchun men Nafisa O'toboyeva Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida tug'ilganman. Hozirda O'zbekiston Milliy universiteti matematika fakulteti 3-kurs talabasiman. BEG Technologies degan kompaniyada .net dasturchi bo'lib ishlayman. Hozirda Xudoga shukr daromadim olayotgan oyligim o'zimga, uydagilarimga sarflashga bemalol yetadi. Dadam vafotdan so'ng ayam aytganidek yolg'iz boquvchimiz bo'ldi. Akam ekanimiz o'qishga kirdik. Men Milliy universitetiga topshirdim. Men ham Xudoga shukr grant asosida o'qishga kirdim. Undan keyin ayam ko'rdi shuncha qilgan mehnat soyaga ketmaganligini o'zimni ma'sum berishini boshlagan shu vaqtlar har doim aytaydik bizlar hali sizga juda ko'p rahmatlar olib kelamiz hali bizlarday farzandlaringiz borligiga faxrlanib yurasiz deb aytaydik bilamiz o'zbekistonda aytay ayollarga emas degan qarash bor ularga eng yaxshi kasblar deb solinadi o'qituvchilik bilan shifokorlik boshqa kasblar ayollarga emas ayollarga to'g'ri kelmaydi deb qaraladi dasturchilar orasida men qiz bola bo'lganman bir xil vaqtda o'ylab qoladi bu soha balki menga emasdir balki men ham buyuk dasturchilar bo'lib ketaman buyuk saytlar yarataman deb boshladi hozirda ayol qizlarga o'qishiga juda katta e'tibor qaratishni boshladi davlat men kirayotgan yili birinchi marta ayol qizlar uchun alohida davlat granti ajratildi ana shu grant asosida men universitetga kirganman davlat tomonidan shuncha harakatlar qilinib ayol qizlarga e'tibor qaratilayotgan ekan qizlarimiz shundan unumli foydalanishi kerak deb o'ylayman Ko'rsatuv boshidan achchiq gapirmoqchi emas edim, lekin mana shu lavhada keltirilgan bir ibora e'tiborimni tortdi. Qiz bolani o'qitsam, ertaga foydasini boshqalar ko'radi. Shu kabi egoistik fikrlaydiganlarga javoban, qizing o'qisa ertaga huzurini avvalo shu zurriyodingning o'zi ko'radi. Qolaversa tarbiya bergan farzandlari, ya'ni sening nabiralaring ko'radi degan bo'lardi. To'g'ri aytasiz Hamza aka, qiz bola o'qib shahar olib berarmidi? U birovning xasmi istasa, ana borgan joyida o'zi o'qitib oladi degan gaplar ham quloqimizga chalinib turadi. Ammo bilim olish uchun eng maqbul davr boy berilayotganini anglab yetishmaydi. Qiz bolani oilaviy turmushga tayyorlash yaxshi, ammo shu bilan bir qatorda unga ta'lim berish ham juda muhim. Xayrli oqshom, yaxshilar anglaganingizdek, bugungi mavzuimiz ta'limdagi tengsizlik, uning oqibatlari, yechim va takliflar borasida mehmonlarimizga gapiring deymiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bizning davrimizda ham to'g'risi qizlarimizni o'qitmasdi. Agar onalar johil bo'lsa dedi, farzandlar tarbiyasi juda xavfli bo'ladi. Ayollarning ilmli bo'lishi muhimmi, diplomli bo'lishi muhimmi? Mana har bir kuchli erkak oldida albatta aqlli ayol bo'ladi. Yana qaysi sohalarni, yana qanaqa ishlarimizni yaqin kelajakda sizlarga qo'shqo'llab topshiramiz? Katta bir armiya kirib kelyapti, ayollar, olimalar kirib kelyapti. Bu quvonarli albatta. Biz oilada qiz farzand tug'ilsa, uning kelajakda o'qishi, biror kasb egasi bo'lishi uchun investitsiya kiritish haqida o'ylashdan ko'ra ko'proq sep yig'ishga harakat boshlanadi. Xo'p, bugun jamiyatimizga sepli qizlar ko'proq kerakmi yoki epli, ya'ni diplomi bor qizlarmi? Marhamat. To'g'ri bir mulohazali fikrni o'rtaga tashladingiz. Bugun jamiyatda bugun hammamiz his qilib turibmizki, bugun diplomli, bilimli, o'zi intellektual salohiyatga ega bo'lgan qizlar kerak. Chunki biz mana hozir lavhamizda ham ko'rdikki, aynan Chiroqchi bu qishloqda joylashgan bir tuman hisoblanadi. Bir chekka hududdan juda ham yaxshi lavha tayyorlanibdi. Men ham aynan qishloq qiziman. Bir tog'da o'sgan O'zbekistonning bugun tom ma'noda baxtli ayoliman deya olaman. Qayerdansiz siz? Surxondaryodan, Sherobod tumanidan. Sherobod tumanidan. Tog'li hududida
Bugun erishgan darajangiz qanaqa? Shuni ayting, lavozimingiz. Bugun mana qayerni bitirgansiz? Bizni davrimizda ham to'g'risi qizlarimizni o'qitmasdi. Kamdan-kam holatlarda o'qitilar edi. Masalan, shaxsan o'zimizga ham bir marta imkoniyat berilgan. To'g'risi oilamiz tomonidan, otamiz tomonidan bir marta imkoniyat beramiz. Ya'ni o'qishga kirsang kir, bo'lmasam erga berib yuboraman. Xuddi shunaqa. Baribir ayol borki, to'g'ri, masalan, o'shanday qarashlar bor edi qishloqlarda. Ming shukrki, mana bugun bosqichma-bosqich bir oddiy o'qituvchilikdan bugun mana ko'pchilik orzu qiladigan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati sifatida faoliyat yurityapman. Bu jarayonda juda ham ko'plab davonlar deydi-ku, juda ham ko'plab zahmatli mehnatlar yotadi. Bugun sizu bizning hayotimizni farovon qiladigan qonunlar ustida ishlayotgan ayollarimiz, mana shu o'qimishli ayollarimiz, qo'lida diplomi bor ayollarimiz, eng qishloqning boshqa bir chekkasidan chiqqan, mana shu yerga qadar yetib kelgan ayollar ham bor shunaqa insonlar orasida. Shuning uchun ham arziydi diplomli qilish ayollarimizdan. Bizning millat juda ko'p ming-ming yillardan beri ayollar bilan munosabati o'zgacha bo'lgan xalqmiz. Bir misolni aytmoqchiman, Abdulla Avloniy bobomizning fikrlari. Aynan Abdulla Avloniy xotin-qizlar tarbiyasiga alohida urg'u berar ekan, tarbiyani kimlar qurur, qayda qilinur deganda ikkiga bo'ladi. Birinchisi uy tarbiyasi deydi. Bu onaning vazifasi deydi. Ikkinchisi maktab va madrasa tarbiyasi degan so'zni qo'yadi. Aynan ona tarbiyasi hal qiluvchi vosita ekanligiga urg'u berar ekan. Ikkinchi bosqich bu ota, muallim, mudarris va hukumat vazifasidir deb atalgan. Ona ilmli bo'lganlar uchun odamlarga juda ham katta dalda bo'lib, turtki bo'lib, ishonch bildirib, ruhlantirib, har taraflama odamlar ham o'sha o'zlarini tengdoshlari, o'zlarini hamkasabalarini orasida ham ajralib, muvaffaqiyatli bo'lishlariga katta hissa qo'shganlar. O'sha ona menga, ukamga, sinimga, bizga ham o'ziga ham tarbiya bergan onadir. O'sha ona bizni o'qitgan va odamlarni olamdan o'tganlaridan keyin bor yo'qlarini topgan bir tillarni o'zlariga na kiyim olib, o'zlariga na ortishi bir narsa olib, na oddiy mashinalarda yurib, oddiy bir xona uyda yashab, bor yo'g'ini o'sha ona bizani ilmimizga sarfladilar. O'sha ona mana shu yurishimga sababchidirlar. O'zim yonimdan bo'lsa ham o'qitaman seni. Bor yo'g'imni sotib bo'lsa ham, qanaqa ertaga kech bo'lsa ham ishlab onam oyoqlarini muzlatib, oyoqlari ishlamay qolib, ko'chalarda qorlarda boradigan joyi yo'q, chet elda qop ketib, muzlab, kasal bo'lib yotib qolgan ona bor yo'qlarini tikdilar. Chunki ilmni qadriga yetgan ona farzandlarini ham ilmi qayerga, nimalarga olib kelishini bilganlar. Onam o'qimagan bo'lganlarida bu narsalarni qilmasdilar. Demak, yana bitta nozik jihati bor. Ayollarning ilmli bo'lishi muhimmi, diplomli bo'lishi muhimmi? Mana masalan, bizni o'sha o'tmishda yashab o'tgan Bibi xonimni masalan diplomi bo'lmagan, lekin u davlatni boshqargan ayol. Haligi bevosita, emas, bilvosita boshqargan. Shu uchun qaysi biri muhimroq? Lekin yoki diplomi ikkita uchta diplomi bo'lib turib, hech narsa bilmaydigan yoki bir tarbiyasi haqida vaqt yuritsa bo'ladigan ayollar bor-da. Ustozimiz aynan tarixga nazar soldilar. Har bir kuchli erkak oldida albatta aqlli ayol bo'lgan. Qadimgi davr olamizmi, o'rta asrlar olamizmi, Mo'g'ullar imperiyasi Chingizxon davrini olamizmi, Amir Temur davrini olamizmi? Va bugungi kunda aynan jamiyatimizda ham bunday ayollar bor. Biz bilamiz, maktab chog'ida ham bizni qizlarimiz talabalar, o'quvchilar orasida ham eng a'lochisi qizlar ko'p bo'lgan. 5 ta a'lochisi. Demak, nima muhim? Bilim muhimroq, ilm muhimroq va albatta biz bu narsani hozir kunda o'sha ham maktabda ham oliy ta'limda ko'rishimiz mumkin. Marjona qiz. Yaqin misoli Marjona bo'lishi mumkin. Marjona diplom ish o'qiyaptimi yoki ilm egallash uchun o'qiyaptimi? Albatta ilm egallash uchun. Aha. Men o'zim hayotimdan gapiradigan bo'lsam, institutga kirishim, shunday stipendiyalar, ya'ni Ibn Sino nomidagi davlat stipendiyasi, Toshkent farmatsevtika institutining rektor stipendiyasi va 2024 yilda institut miqyosida o'tkazilgan eng bilimdon talaba nominatsiyasi sovrindori bo'lishimgacha bo'lgan mashaqqatlar va bo'lgan ilmga egallashimga albatta bu yoshligimizdan berilgan tarbiya. Men o'zi bobomning tarbiyasini olib katta bo'lganman. Ularning qo'llab-quvvatlashlari katta ahamiyatga ega bo'lgan. Bizning oilamizda o'zi hamma
institutda o'qiydi, ilm birinchi ma'lumotli. Oliy ma'lumotli va birinchi o'rinda ilm bilimli qiz birinchi o'rinda qo'yiladi. Ya'ni maqsad qo'yiladi hammaga, ilm olish. Aynan qiz. Qiz bola tarbiyasida. Da. Masalan, meni adamli onam juda qattiq qo'l bo'lganlar, uy ishlarini qilsin, diplomni o'ziga derdilar, adam yo'q, dars qiladi, men o'zim qilaman derdilar, lekin onam aytardilar. Uzatsam sizni qo'shib uzataman ma'dasi derdilar. Juda qo'llab-quvvatlardilar o'qishimga. Masalan, til o'rganishimdagi investitsiyalar kiritish bo'ladim yoki kimdir qarshilik qiladi, qiz bola turmushga berish kerak, olib yurasizmi shuncha yoshigacha degan joyda yo'q, meni qizim o'qish kerak. Birinchi o'rinda uni o'qishi degan talab bilan albatta bobom tomonlaridan keltirilgan. Xalqimiz orasida shunday bobolar, otalar ham borki, 10 ta qizi bo'lsa-da nolmaydi. Surxondaryo viloyatidan tayyorlangan lavhamizda bir emas 8 nafar qizni ulg'aytirib, barchasini ilmli, hunarli qilgan qahramonimiz gapimiz isboti bo'lsa ajab emas. Qolganini lavhada ko'ramiz. Onam otamga o'g'il farzand asrab olaylik, o'g'il farzand kerak deganlarida otajonim shunaqa bir chiroyli so'z aytgandilarki, men bu shu so'zlarni o'zi bilan faxrlanaman. Bitta qizimni shu 8 ta o'g'il farzandga alishmayman deganlarida. Men shu gaplarni o'zi menimcha bizga yetarli bo'lsa kerak, otajonimning shu so'zlari bilan men faxrlanaman. 8 ta qizning orasiga dunyoga kelganim bilan men juda ham faxrlanaman. Angor tumani Xo'jonqon mahallasida yashovchi Qo'zboyevlar oilasi hududning namunali oilalaridan biri. 8 qizni voyaga yetkazib, bugunda nabira, chevarlar ardog'ida bo'lgan Tog'ay Murod ota hamda Xadicha ayalar o'zlarini baxt qurshovida deb biladi. Agar shu baxt haqida bir gap ketsa, shu baxt qaniydi tarozisida o'lchasa, men eng degan so'zni o'zimga o'sha baxt oldiga qo'shgan bo'lardim. Men o'zim 2 ta institut tugatganman. Shu bolalarim ertaga otam bizni o'qitdi deb xursand bo'lib yurishini o'ylab, juda maktabga o'qishiga ham, keyingi o'qishlarining davomiga ham qattiq nazoratga olganman. Dunyoga kelgan birin-ketin qizaloqlar oilaga faqatgina quvonch olib kelgan. Hozir ham o'g'illarim yo'qligidan hech qachon afsuslanmaymiz, deydi Xadicha aya. 7-chi qizim tug'ilganda, roddomda xo'jayinimga bo'ldi endi bas. Bas deb guvohnoma yozdirib keling deganman. Kelajakda men katta bo'lgandan keyin, ya men kerak emas ekanman-da, deydi-da bu kishi o'g'il shod qilib yozib kelganlar. Hech ham xafa bo'lganlari yo'q. 8 qizimning orqasidan 8 ta o'g'il keladi dedilar. O'g'lim yo'qligidan hozir xafa ham bo'lmayman. Oilaning 2-chi farzandi Mahbuba opa otasining qizlariga bo'lgan mehr muhabbatini shunday tasvirlaydi. Bolaligimizdan otajonim hech qachon o'g'lim yo'q deb o'ksiganlarini eshitmaganman. Hattoki 9-chi singlimiz Shodiyaxon degan bir singlimiz tug'ilgan, u 1 yoshga yetmasdan hattoki bo'lmagan, o'tib qolgan. Shunda otajonimni zinada o'tirib olib yig'laganlarini ko'rganman. O'sha payt o'smir qiz bo'lganman, o'ylaganman o'zimcha. Biz shuncha qizlar bo'lib turib, bir hali go'dak bo'lgan chaqaloq yo'qolganiga shunchalik ko'z yosh to'kdilar otam deb shunchalik otamga rahmim kelgan. Tog'ay Murod ota davlat idoralarida 44 yil, Xadicha esa 33 yil davomida tibbiyot sohasida faoliyat yuritdi. Hamda qizlarning ham ilmli, ziyoli va hunarli bo'lishlari uchun doimo harakatda bo'lishdi. O'zlarining pand va nasihatlarini ayamaydigan Tog'ay Murod ota va Xadicha aya hozirda nabiralarini ham ilm ma'rifatga oshno etmoqda. Baxt ham shu bo'lsa kerak aslida. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nimatlayev, Surxondaryodan. Otaxonga havasim keldi. Haqiqatan ham-da bu qizlarni shashtini qarang, shijoatini gapirishini o'zimiz tushidan haligi erkaklarning shijoatidan kam emas. Eng avvalo inson hayotda maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. Masalan, meni o'zimni 4 ta farzandim bor. Katta farzandlarimning 3-tasi qizlar. Ularni hammasi oliy ma'lumotli. Katta qizim iqtisod fanlari bo'yicha falsafa doktori, dotsent, raqamli iqtisodiyot bo'yicha dars beradi. Koreya davlati Seul universitetida ta'lim oldi. 2-chi qizim hozir doktoranturada ta'lim oladi, farzandlar bor. Lekin ularni har birini, 3-chi qizim hozir magistraturada o'qisa, har birini ortida turmush o'rtog'imning mehnatlari bor. Mana buni men alohida xalqimizga aytmoqchiman faxr bilan va hozir otaxonning ekrandagi fikrlari nafaqat bugun Surxondaryoda jaranglayapti, balki Toshkent shahrining o'rtasida ham shunday otalar borligi bu bizani millatimizning faxri. Albatta. Mana shunday otalarni biz ko'proq
xalqimizga ko'rsatishimiz kerak. Birlashgan Millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, hozirgi kunda dunyoda 262 milliondan ziyod bola maktabga bormaydi. 617 millionga yaqin yosh avlod vakillari o'qish va oddiy hisoblash ko'nikmalariga ega emas. O'zbekistonda so'nggi yillarda ta'lim-tarbiya, ilm-fanga e'tibor mutlaqo o'zgardi. Muhim yutuqlar qatorida maktablar sonining 9719 tadan 10163 tagacha va oliy ta'lim muassasalari sonining 77 dan 211 tagacha ko'payishini keltirish mumkin. Shuningdek, 2024 yilda 181 000 15 000 yangi o'quvchi o'rni yaratish va maktab qurilishi uchun 4.1 trillion so'm mablag' ajratilmoqda. Respublikamizda faoliyat yuritayotgan 10163 ta maktabda 6.4 milliondan ortiq o'quvchi ta'lim olishmoqda. Shulardan deyarli 3.2 million nafari qizlar. Bugun zamon o'zgaryapti. Bugun yangicha qarashlar, yangicha munosabat, yangicha tafakkur zamoni. Shunaqa ekan, biz nimaga o'qimishli qizni kelin bo'lib uyimizga kelishni xohlaymiz-u, lekin bir qizni o'qitib, birovga kelin qilib uzatishni xohlamaymiz. Shunisi hali tuyuladi menga, g'alati tuyuladi. Ammo quvonarlisi hozir ancha qarashlar o'zgargan ham. O'zgarmoqda. O'zgargan. Lekin bitta shunaqa holat bo'lsa ham, ko'pda shuni gapirishimiz kerak. Hozir mana Amarjon aytib o'tdilar-ku, yo'q, o'qiydi avval, keyin turmushga uzataman deydigan oilalar soni hozir juda ko'paygan. Yoki o'qigan qizni olaman, kelin qilib deydigan sovchilar ham ko'paygan va bu quvonarli albatta. Bundan biz yoshligimizda to'g'risi o'qigan qizlarni sovchilar ko'p kelmas, aqlli bo'lib ketmasdi, aqlli qiladi yoki oilamda bir ustunlik qiladi degan qarashlar yo'q emas edi. Lekin ming shukrki, mana hozir ko'proq o'qiganmi deydi. Sovchilikka borishdan oldin qizni bilimi yoki kasbi bir qanaqa ekan, onasi qanday degan bir to'g'risini aytishimiz kerak. Odamlarimizning, xalqimizning qarashlari o'zgaryapti. Qarashlari huquqiy ongi deymiz. Umuman hamma tomonlama rivojlanyapti. Sababi mana shu o'qigan qizlarga hozir xaridorlar ko'p. Va e'tiborlisi uylanadigan yigitlar ham hozir itoatkor, bir boshqarish oson qizlarni emas, balki farzandiga kuchli erkakka aylantira oladigan ayollar. Ayollarni izlayapti va o'sha farzandiga ilmli ona izlashmoqda va bu juda muhim jihat. Shunaqa masalan tikuvchi yoki oshpaz qizlar borki, hunarli qilib. Hunarli qizlar borki, ikkita diplomi bor qizdan o'quvli, bilimli, tarbiyali. Bugungi kunda jamiyatimizda qizlarga kasb hunar berish masalasi juda ham katta e'tibor berilyapti va men o'ylaymanki, ba'zan oliy ma'lumotli diplomi bor-ku, lekin uncha bilimi yo'q qizdan o'quvli, bilimli, har ishda layoqatli kasb hunar egasi jamiyatga ko'proq foydasi tegayotganligini ham aytib o'tishimiz kerak. 2023-2024 o'quv yilidan boshlab respublika bo'yicha kasb hunarga o'rgatish amaliyoti joriy etilgan 208 ta umumiy o'rta ta'lim muassasasining 17104 nafar 10-chi sinf o'quvchilari qiziqishi bo'yicha kasb hunarlarini o'rganmoqda. Kasbiy ta'limda qizlar asosan tikuvchilik, zardo'zlik, sartaroshlik, qandolatchilik bilan birga IT kabi zamonaviy yo'nalishlarni o'zlashtirishda ham peshqadamlik qilmoqda. Biz qizlarimizga bugun diplom berishimiz kerakmi yoki ta'lim tarbiya berishimiz kerakmi degan masala qo'yish kerak-da. Biz qizlarimizni avvalambor oilaga tayyorlaymiz. Lekin bugungi jamiyatda biz gender tenglik masalasi haqida gapirarkanmiz, biz ayollarni qizlarimiz bilan barobar yigitlarimizni oilaga tayyorlayapmizmi degan savol qo'yilish kerak. Chunki biz qizlarimizni o'qityapmiz. Hukumatimiz tomonidan katta imkoniyatlar qizlar ta'limiga berilyapti. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda O'zbekistonda magistraturada 60% talaba qizlar. Bakalavriatda 50%dan ortig'i qizlar. Lekin ertaga bu qizlar diplom olgandan keyin, uni biz turmushga berganimizdan keyin, tushgan oilasi unga qanday munosabatda bo'lyapti degan savol kundalang tushadi. Biz shuning uchun bu masalada yigitlar ta'limi masalasiga ham katta e'tibor berishimiz kerak. Endi o'sha bir gap ommalashyapti so'nggi yillarda, juda ham chiroyli gap. Sen bir o'g'il farzandni o'qitsang, bitta odamni o'qitgan bo'lasan, bir qizni o'qitsang, butun jamiyatni o'qitgan, tarbiyalagan yoki ziyoli qilgan, ilmli qilgan bo'lasan. Chunki ular millat tarbiyachisi. Jamiyat nimalardan tashkil topgan? Oilalar. Oilada ayolning bilimi eng asosiy faktor hisoblanadi shu oilaning jamiyatni haqiqiy bir bo'g'ini sifatida shakllanishiga. Marjona, siz o'qiyotgan guruhda qizlar ko'pmi, erkaklar ko'pmi?
yigitlar ko'p. Farmatsevtika guruhimizda, demak, 10 ta o'g'il bola va 3 ta qiz o'qiymiz. Guruhga bog'liq, men shu institutda dars beraman. Toshkent farmatsevtikada 3700 ga yaqin talaba bo'lsa, shundan 1913 nafarni qizlar. Yaqin 50%mi? 55% ga yaqin qizlar bizda ta'lim oladi. Ham magistraturada talaba qizlar soni ko'paydi. Toshkent farmatsevtika institutining yutug'i shundaki, bizning talabalarimiz birinchi bosqichdan boshlab ular ishlash, ya'ni ham imkoniyat berilgan. Praktika amaliyot bo'ladi, ham ishlaydi. Turli xil to'g'riklar tashkil qilishgan. Mana sizlarimiz hammasi ham diplomi o'z bilan ketmaydi. Bu kasb hunari o'sha oliy ta'limi o'zida olib ketishadi. Bizda ilm olish, kasb hunar o'rganish istagidagi xotin-qizlar uchun ayollar daftari, qizlar daftari yo'lga qo'yilgan. Bu ham qiyin vaziyatlarga tushib qolgan xotin-qizlarimizni ta'lim olishi, biror kasbni o'rganishiga va kelgusida oilasi daromadiga hissa qo'shishiga sabab bo'lyapti. Bizda fakt bor. So'nggi 5 yil ichida mamlakatimizda o'z biznesini yo'lga qo'ygan tadbirkor xotin-qizlar soni 205 mingdan oshdi. Shuningdek, 200 mingga yaqin ayollar kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitildi. Xotin-qizlar tadbirkorlik markazlari tomonidan ishsiz va band bo'lmagan 102799 nafar xotin-qizlar mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan turli kasblarga o'qitildi. Natijada 67475 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Shu bilan birga joylarda xotin-qizlar muammolarini o'rganish va hal etishga qaratilgan ish yangi bosqichga ko'tarilmoqda. O'tgan yilning o'zida ayollar daftari bo'yicha 1 trillion 234 milliard so'm hisobidan qariyb 994 ming nafar xotin-qizning muammosi hal etildi. Marjona, qanday ilmiy ish bilan shug'ullanyapsiz ayni paytda? Masalan, bir nechta stipendiya sohibi ekansiz. Bizani ilmiy ishimiz farmatsevtika bo'lganligi sababli nanotexnologiya bilan ishlaymiz. Bu nanotexnologiya bu nano zarrachalar orqali yallig'lanishga qarshi, stomatitga qarshi plaster hisoblanadi. Bu 5 ta plastinkadan tashkil topgan va uni nafaqat yosh kattalar, balki chaqaloqlarda ham ko'p stomatit bo'ladi. O'sha stomatit yallig'langan joyga yopishtirib qo'yasiz. Bu ancha samaraliroq bo'ladi, chunki chaqaloqlar bilasiz, yig'laydi dori bersangiz yoki berolmaysiz, uni yopishtirasiz. Eng ko'p chalinadigan kasallik ham stomatit o'zi chaqaloqlarda. Juda tez-tez uchraydi chaqaloqlar orasida va nechta talaba shuni ustida ish olib bordingiz? 10 tadan 15 tagacha talaba shu Irada Baxtiyorovna, ya'ni institutimiz ixtiyoriy talabalar bo'lim boshlig'i bilan birga shu ilmiy ishni birga qildik va hozirgi kunda sotuvda ham bor va bu samarali natija berdi. Bebalol aytish mumkin, ayni paytda millatimiz qizlari har bitta jabhada o'zini ko'rsata olyapti va hozirgi lavhamiz aynan shu haqda. Men Tashbayeva Regina, 2001-yil Toshkent viloyati Qozog'iston shahrida tug'ilganman. Hozirgi kunda og'ir atletika sport bilan shug'ullanaman. Bu sport turi bilan shug'ullanayotganimga 3 yil bo'ldi. Shu 3 yil ichida Islom o'yinlari sovrindori, bir qancha Osiyo chempionatlari sovrindoriga aylandim va hozirgi kunda Paris 2024 Olimpiada litsenziyasini qo'lga kiritdim. Sportga kirib kelishim bu birinchi bo'lib yengil atletikadan boshlangan. O'rtog'im taklif qilgan borishi, qiziqib olganman boshda. Boshda bu sport turi umuman yoqmagan, chunki trenerim aytgan menga yadro uloqtirish bilan shug'ullantiraman, Olimpiadaga o'qib chiqaman deganda, chunki yoshim o'sha to'g'ri keladi. Shu bir yilcha shug'ullandim, bavrim chempion bo'lganimdan keyin umuman qiziqmagan ham yadro uloqtirishga. Keyin 2018-yil o'smirlar olimpiadasida meni ko'rishgan shu og'ir atletika trenerlari, keyin mana shu turga taklif qilishgan o'sha paytda. Keyin o'sha paytda rozi bo'lmaganman. 2021-yil keyin bu sport turiga o'zim kelganman. Faqat oilada men sport bilan shug'ullanaman. Boshqa qarindoshlarimizdan bunaqa sportchilar yo'q. Shaxsiy rekordim dast ko'tarishda 107 kg, siltab ko'tarishda 136 kg. Bu hozirgi natijamni Parij Olimpiadasida yana ham yuqoriroq ko'tarib, yaxshiroq natijalar qilishga davom ettiramiz mashg'ulotlarni. Mayli qiz bola bu deyishadi, qiz bolaga nima kerak bor deyishadi bu narsalarni. Shu sportni ko'tarib darman, nima qilasan, o'zingni qiynab, degan gaplarni eshitganman. Lekin ularga ahamiyat bermayman. To'xtaganda yuraveradim orqada hali ham. Menda ota-onam bu narsaga qarshilik ko'rsatishmaydi. Naborot menga qo'llab-quvvatlashadi, meni bu sport turimda har bir musobaqamda ota-onam
o'zini bir hayajon bilan tomosha qiladi. Mendan ham ko'proq hayajon ularda bo'ladi. Musobaqalarimni ko'ra olishmaydi. Ayniqsa oyim unaqangi ko'ra olmaydilar, qaramaydilar ham. Adam ozgina qarab qarab turadilar. Shu musobaqani tugatib, yaxshi natijalar ko'rsatgandan keyin juda ham xursand bo'lishadi. Yaxshi ishlading, sen bir zo'rsan. Yana ham yaxshi ishlashing kerak deb har doim qo'llab-quvvatlashadi, motivatsiya berishadi menga. Suhbatdoshimiz Reginaning maqsadlari aniq. Agar Parij 2024 Olimpiada o'yinlarida birinchi o'rinni qo'lga kiritsa, otasiga yap-yangi avtomashina sovg'a qilmoqchi. Ilohim Parij 2024-yildan yuzimiz yorug' bo'lib, yaxshi natijalar bilan qaytib kelishni istasin ilohim. Mana hozir katta sportda ham ayollarning roli oshib borayotganini ko'ryapmiz. Bir tomondan havas bir tomondan sal qizg'anish ham ketib qolyapti. Yana qaysi sohalarni, yana qanaqa ishlarimizni yaqin kelajakda sizlarga qo'shqo'llab topshiramiz? Ilm-fan sohasida ayollarni, masalan, ilgari ijtimoiy gumanitar fanlar sohasida ayollarni ulushini ko'proq ko'radigan bo'lsak, bugungi kunda tabiiy fanlar, aniq fanlar, texnika fanlarida ham xotin-qizlarning ulushi ortib boryapti. To'g'ri, masalan, biologiya, meditsina sohasida bugun baribir ayollarimizning soni ortib. Lekin shu bilan birga bugungi kunda yadro fizikasi sohasida yoki biz aytamiz sun'iy intellekt sohasida rivojida yoki fizika, matematika, ximiya kabi kimyoning turli yo'nalishlari sohalarida ayol qizlarimizning ulushini oshib borayotgan bu juda quvonarli hol. Aynan statistikaga nazar soladigan bo'lsak, 7 yil ichida ayol qizlarimiz bo'yicha ilmiy darajalar olish 5547 nafar ayolga fan doktori va PhD falsafa doktori unvonlari berilgan. Birgina 2023 yilni o'zida 147 nafar xotin-qiz fan doktori ilmiy darajasiga ega bo'ldi. 1238 nafari falsafa doktori ilmiy darajasiga ega bo'ldi. Bu nimadan dalolat? Ya'ni bu ham bo'lsa ilm fanga ayollarning ulushi oshib borayotganligidan. Ilm fanga katta bir armiya kirib kelyapti. Ayollar, olimalar kirib kelyapti. Albatta, olimalarning sonini oshib borishi bu o'z navbatida qizlar ta'limiga yanada ko'proq e'tibor kuchayotganligidan dalolat. Yana bitta statistikani aytmasdan ilojim yo'q. Hali yuqorida biz o'sha dasturchi qiz haqida lavha ko'rdik. Bugun 1 million dasturchi loyihasi doirasida 47% qizlarni tashkil qilyapti. Bu juda ham bizni jamiyat uchun bu juda katta ko'rsatkich. O'zi proyektimiz davlat maktablariga yo'naltirilgan va o'sha davlat maktablaridagi laboratoriya bilan muammolarni yechishga yo'naltirilgan. Men shu qanaqadir o'yinlar orqali yoki boshqa sistemalar orqali o'quvchilar bir-bir bilan ham interaktiv qilishini, ustoz bilan ham ko'proq bilimlar olishini va bu bilimlar olish jarayoni ham qiziqroq bo'lishini xohlardim. Ustozlar ham hattoki qiziqsa ham ozgina konservativizm, ya'ni bular udalay olarmikan, yangilik kirita olarmikan maktab sistemasiga degan narsa bo'ldi. Lekin o'quvchilar tomonidan, ayniqsa qizlar tomonidan juda ham katta qiziqish ko'rdim. Masalan, bitta o'quvchilar imina masha virtual olamdagi laboratoriya bo'lgani uchun qiziqishdi va aniq fanlari o'zgarishini bilib, juda ham katta motivatsiyaga ega bo'lishdi. A boshqalari bo'lsa, biz qiz bola bo'lib turib, shunaqa IT sohasini, shunaqa virtual olamda erishgan yutuqlarimizni ko'rib, ular IT sohasiga qiziqib qolishdi va men ham sizga o'xshab hali programmist bo'laman degan gaplarni ham eshitdim. Birinchi mashinam kichkina o'yinchamdi, 13 yoshimda yaratganman. O'shandan boshlab meni ota-onam qo'llab-quvvatlab kelyapti va har doim nimani tanlasam ham, nima qaror qabul qilsam ham, o'zing keyin ikkilanmasang, o'zing keyin afsuslanmasang, demak shu qaror to'g'ri deb qo'llab-quvvatlab kelishadi. Qizimni IT sohasida kelajakda zo'r bir tajribali mutaxassis bo'lmoqchi ekanligidan juda ham faxrlanaman. Chunki biz hozir texnika, texnologiya asrida yashayapmiz. Biz jamiyat sifatida bu qarashlarni qabul qilishga hattoki biroz kech qoldik deb o'ylayman.
Nafaqat o'g'il bolalar, balki qizlar ham o'z sohasining mutaxassislar bo'lishi, faqatgina gumanitar sohalarda yoki tabiiy fanlar sohalarida emas, texnika, texnologiya asrida yasharkanmiz, bu sohada ham zo'r mutaxassislar bo'lishiga men juda ham ijobiy qarayman. Qizim qanday sharoitni yaratib berishdi bizdan so'rasa, uni qanchalik darajada qo'llab-quvvatlashimiz kerak bo'lsa, biz buni oila sifatida, bir ota-ona sifatida oliy maqsadga o'zimizni hayot shiorimizga aylantirib qo'yganmiz. Aytim musobaqalarga qatnashganimda 300 ta odam qatnashsa, o'shandan 30 tasi, 20 tasi qiz bola bo'ladi. Bu 10% emasdi. Faqat qiz bola komandasi bo'lib hakatonda qatnashsak, bular qiz bola ekan, tushunarli deydigan mana shunaqa sal boshqacharoq e'tibor yoki boshqacharoq qarashlar bo'ladi. Lekin har bitta muvaffaqiyat qiyinchiliksiz bo'lmaydi. Shuning uchun har bitta qiyinchiliklarni, to'siqlarni oshib o'tishga tayyorman. Qizim agar o'zini orzulariga erishsa, u nafaqat bir insonning orzulariga erishgan bo'ladi, balki jamiyatga ham o'zini hissasini qo'shgan bo'ladi. Qizlar jamiyatimizda qanchalik ko'p ilm olsa, qanchalik o'zlarini orzulariga, maqsadlariga erishib yursalar, bizning jamiyatimiz ham shunchalik rivojlanadi, hayotimiz farovonlashadi. Har bitta ayol idealdir. O'qit pishirishda balki ideal bo'lishi mumkindir. Birovlar IT'da ideal bo'lishi mumkin. Lekin agar men haqimda gapirsak, masalan, men qanaqa bo'lganimda ideal bo'laman desam, IT'da yaxshi karyera bo'lishini xohlardim va karyeram mening yo'lim orqali boshqa qizlarni ham ilhomlantirishni xohlardim va mana shu menimcha ideal Gulnozadir. Man kuni kecha yaqinda Hindiston kinoijodkorlarini bitta filmini ko'rdim. Man juda qattiq ta'sirlandim bu filmdan. Nima uchun? Uyda o'tirgan bilimsiz ayol o'qimishli yigitga erga tekkan bo'ladi-di. Haligi erkak bu ayolni doim kamsita veradi. Sen o'qimagansan, sen o'qimsiz, bilimsizsan deb. Hindiston filmida. Lekin o'sha ayol bilimsiz bo'lsa-da, diplomi bo'lmasa-da 6 yashar qiziga gitara bergan bo'ladi. 15 yoshga to'lganda haligi qiz tilla zanjirini, oltin zanjirini sotib, unga noutbuk olib beradi. Qarangki, bu jarayonda menga bu juda qattiq ta'sir qildi bu film. Nima uchun? Bugungi kunda ayollarni faqat ishlayotgan yoki jamiyatda faol ayollar emas, balki uyda o'tirib, bolasini, farzandini tarbiyasi bilan shug'ullanib, jamiyatga foydali insonlarni yetishtirib berayotgan ayollarga ham biz e'tirof etishimiz kerak. Istaymizmi, istamaymizmi, bu erkaklarimizning dunyoqarashi, erkaklarimizning salohiyati va erkaklarimizni ayollarga bergan imkoniyati bilan bog'liq. Ayollarimiz uchun erkaklar yaratib bergan imkoniyatlar deyapsiz, xo'p. Buning o'zi yetarlimi? Bugun qonunchiligimiz ayollarning ta'lim olishi, ularning ilmli bo'lishi uchun qanday imkoniyatlar taqdim etyapti erkaklarning yonida? Bu mana agar so'nggi yillarda, agar 5 yilda qaraydigan bo'lsak, mana shu 80 dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar qabul qilingan. Aynan xotin-qizlarni huquq va manfaatlarini himoya qilishga qaratilgan. Aynan eng muhim qonunlardan mana shu xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq kafolatlarini himoya qilish kafolatlari to'g'risidagi qonun hamda xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunlarimiz so'zimizni isboti. Yaqinda biz saylov kodeksiga ham o'zgartirish kiritdik. Mana shu saylov kodeksida aynan xotin-qizlarimizga kvotalar, ya'ni nomzodlarning oldin 30% ayollar qo'yilgan bo'lsa, endilikda mana bu yil siyosiy yil, mana shu yilda 40%gacha, demak, xotin-qizlarimizni nomzod sifatida saylov deputatlikka nomzod sifatida qo'yilishi, siyosiy partiyalar tomonidan qo'yilishi qonunchilikda mustahkamlab qo'yildi. Siyosatda ayollar reytingi bo'yicha dunyoda 190 ta mamlakatning ichida 52-chi o'ringa chiqishimizning o'zi ham mana shu so'zimizning isboti. Yoki bo'lmasam gender tengligi bo'yicha indeksda ham 20 ta mamlakatning ichida O'zbekiston o'rin olishi ham
20 davlatning ichida bo'lishi ham aynan bugun O'zbekistonni har qanday vaziyatda xotin-qizlarimizga e'tiborni juda ham katta berilayotganligining amaliy ifodasi deya olamiz. Chunki bugun mana so'zimiz boshida ham aytdik, 14 mingdan ortiqroq xotin-qizlarimiz bugun magistraturada davlat byudjeti tomonidan o'qiyapti yoki bo'lmasam mahalliy byudjetdan 14 milliard so'm mablag' bugun o'sha kam ta'minlangan ehtiyojmand oiladagi qizlarimiz, mana bakalavrda o'qiyotgan qizlarimizga to'lab berilayotganligi ham so'zimizni isboti bo'la oladi. Nafaqat bugun siyosatda, balki davlat boshqaruvida bugun bundan bir necha yil oldin 27%ni tashkil qilgan bo'lsa, bugun davlat boshqaruvida 35%ini xotin-qizlarimiz tashkil qilyapti. Ya'ni rahbarlik lavozimlarida. Rahbarlik lavozimlarida. Bu to'g'ri aytasiz. Har bitta sohada ayol kishining potensiali muhim. Va bundan davlat unumli foydalanishi kerak aslida. Bilasizmi Hamza aka, ayollarni ilmli, aqlli bo'lishi muhimligi tibbiyot tarafidan ham isbotlangan aslida. Chunki aql uchun genlar X xromosomasida joylashgan, bola uni faqat onasidan olar ekan. Biz bu borada soha mutaxassisi fikrlarini ham o'rgandik. Intellekt bilan bog'liq genlar nasldan naslga o'tishi ko'pincha X xromosomaga bog'liq desa ham bo'ladi. Bunga ko'plab tadqiqotlar asos bo'la oladi. Jinsiy xromosomalar X va Y xromosomalari farqlanadi. X xromosoma ayollarda, X xromosoma o'zida 1200dan ziyod genlar haqida ma'lumotni tashiydi. A Y xromosoma atigi 100ga yaqin genlar haqida ma'lumotni tashiydi, saqlaydi o'zida. Ana shu X xromosomadagi 1200tadan ziyod genni 150dan ziyodi intellekt bilan, funksiyalar bilan bog'liqligi hozirgi kunda isbotlangan. Y xromosomaga keladigan bo'lsak, atigi 100 ta gen bo'lgani bilan birontasini aql idrok bilan, kognitiv funksiyalar bilan, intellekt bilan bog'liqligi hozirgi kungacha isbotlanmagan. Nasliy faktor, irsiy faktor muhim hisoblanadi, birinchi o'rinda turadi. Tadqiqotlarga ko'ra 20%dan 50%gacha insonning intellektual qobiliyati yuqori bo'lishi birinchi o'rinda nasliy faktor omilga bog'liq. Qolgan faktorlar tashqi muhit, masalan, pitani, ta'lim sifati, bular ham katta ahamiyatga ega. Qolgan 50%ini o'sha faktorlar intellektni qanchalik yaxshi bo'lishida muhim ahamiyat kasb etadi. Genome wide association study degan analizimiz bor, GWAS deyiladi. Yaqingacha, yaqin 14-15-yilgacha atigi 8-10gacha desem bo'ladi. 10gacha gen ma'lum bo'lgan. Hozirgi kunda 250dan ziyod genlar intellekt va kognitiv funksiyalarini nazorat qilishi aniqlangan. Ayollar qanchalik o'qimishli, intellekti yuqori bo'lsa, tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, undan tug'ilgan o'g'il bolalar yoki yuqori intellektda bo'ladi, yoki intellekti juda past bo'ladi. Ayoldan o'tgan X xromosoma bitta bo'ladi. Ikkinchisi Y bo'ladi-ku. Erkakdan o'tadi Y. Y-da bironta kognitiv funksiya bilan, intellekt bilan bog'liq gen yo'q dedik yuqorida. Bironta buzilish bo'lsa, o'sha o'g'il bolada intellekti past bo'lishi mumkin. Har bir narsani qo'llab-quvvatlasangiz, o'sha genetik faktorlar bilan qo'shilib ro'yobga chiqadi. Agar biz uni qo'llab-quvvatlasak, u namoyon bo'ladi o'sha genlar potensialini. Ertaga intellekti yuqori farzand bo'lib yetishishida hissa qo'shgan bo'lamiz. Darsim yakunida bitta tarbiyaviy soat bo'ladi, dars boshlanishida ozgina tarbiyaviy soat bo'ladi. Orada mana o'g'il bolalarga, qizlarga bir maslahatlar bering deshat. Keyin maslahat berganda aytaman, baribir mana xos o'g'il bolalar ichida ko'proq kimga urg'u berasizlar qizlarni ichini tanlab olganinglar desam, o'qimishli qiz bari yaxshi deydi. Ayniqsa agar starosta bo'lsa undan ham yaxshi. Nimaga endi starosta bo'lsa yaxshi desam, to ishni o'rgatib o'tirmayman, o'zi bilib ishini qiladi. Bu uni ustiga tashkilotchilik qobiliyati yaxshi bo'ladi. Biror bir tadbir qilganda, oilada biror bir vaziyat kelib chiqqanda tashkilotchiligi uni menga qo'l beradi. Ya'ni hamma narsa bo'ynimga tushib qolmaydi. Erkak kishilik hozirgi kunda yigitlarimizga ishbilarmon, toparman, o'zini o'zi iplaydigan, hayotda uni qo'llab-quvvatlay oladigan nafaqat ma'naviy, hozir siz aytgan narsa ma'naviy qo'llab-quvvatlash. Moddiy tomondan qo'llab-quvvatlash, ya'ni iqtisodiy qaramlik bo'lmaydi ularda. Iqtisodiy qaramlik bo'lmaydi, ha. Yana bir narsa, bugun aynan mana shu natijalar, mana shu imkoniyatlar bu davlat siyosati darajasida e'tiborga olinayotgan masala, chunki bevosita davlat rahbarining tashabbusi bilan magistraturada o'qiydigan qizlarning kontrakt pullari, shartnoma pullari davlat tomonidan qoplanib berilgani bu
mislsiz ravishda magistraturaga bo'lgan aynan qiziqishning qizlar tomonidan bo'layotgan qiziqishning oshishiga olib keldi. Bugun magistraturaga bemalol qizlarimiz hech ikkilanmasdan hujjat topshirishyapti. O'qishyapti, ilmli bo'lishyapti. Zotan maqsad ham shu edi aslida. Barno opa boya to'g'ri aytdingiz. Shunday gap ham bor, agar farzandingni professor bo'lishini istasang, akademikni qiziga uylan deb aytishadi. O'sha aynan o'sha qizni otasidan IQ o'tadi va farzandlariga esa bevosita onadan. Tadqiqotlar shunaqa ko'rsatyaptiki, biz buyuk insonlarni, ayniqsa bizni sharq mutafakkirlarimizni yirik vakillarini tarjima hollarini o'rganar ekamiz, ularning aksariyati bolalik davrida birinchi ta'limni onalaridan olgan. Bunga misol tariqasida Mahmudxo'ja Behbudiyni, Munavvar Qora Abdurashidxonovni, Muqimiy bobomizni keltirishimiz mumkin. Xalqaro mehnat tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, ayollar dunyoning mehnatga layoqatli aholisining salkam 50% tashkil qilar ekan, ammo ular jahon yalpi ichki mahsulotining atigi 37% qamrab olyapti. Bizda xorij tajribasi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterishning aytishiga qaraganda, gender notengligiga asoslangan zo'ravonlik muammosi ayollar va qizlarning jamiyatdagi roliga nisbatan dunyoda keng tarqalgan eskicha munosabat va qarashlardan kelib chiqadi. Shubhasiz, bu ayollarning o'qishi va ma'lum sohada ishlashi bilan bevosita bog'liqdir. Ya'ni, o'qib dunyoni olib berarmiding, undan ko'ra erga berib tinchgina ketsam yaxshi degan ota-onalarning qo'shtirnoq ichidagi orzular bugungi kunda ularga juda ham qimmatga tushyapti. Ammo shunday mamlakatlar borki, gender tengligi bo'yicha juda ham yuqori natijalar erishgan. Global gender tengligi hisobotiga ko'ra Islandiya bu reytingda yetakchi bo'lib, u 91.2% gender tenglikka erishgan. Bu davlat yuqori ko'rsatkichlarga asosan ayollarning iqtisodiy ishtiroki, ta'lim olish imkoniyati, salomatlik va siyosiy vakilligi bo'yicha erishilgan yutuqlar tufayli natija qozongan. Islandiyada parlamentning taxminan 45% ayollar tomonidan tashkil qilingan. Bu dunyodagi eng yuqori ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Shvetsiya va Finlandiya 2-chi va 3-chi o'rinlarni egallagan. Shvetsiya 81.8% va Finlandiya 81.6% gender tenglikka erishgan. Finlandiya dunyoda ayollarning siyosiy jarayonlarga keng jalb etilishi bilan tanilgan. Masalan, Finlandiya parlamenti tarixida birinchi marta 1907-yilda ayollar saylangan va hozirda ayollar parlamentda va hukumat lavozimlarida keng vakillikka ega. 2019-yilda Sanna Marin bosh vazir bo'lganda hukumatdagi ko'plab asosiy lavozimlar ayollar tomonidan boshqarilgan. Finlandiyada ayollarning reproduktiv huquqlarini himoya qilish bo'yicha kuchli siyosat mavjud. Ayollarning sog'liqni saqlash xizmatlariga keng kirish imkoniyatlari bor va reproduktiv sog'liqni saqlash xizmatlari yuqori darajada ko'rsatiladi. Norvegiya ayollar uchun ta'lim olish imkoniyatlari bo'yicha bir qator muhim faktlarga ega. Bu davlatda ta'lim tizimi inklyuzivlik va tenglikka qaratilgan bo'lib, ayollar uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Norvegiyada davlat tomonidan taqdim etilgan ko'plab stipendiyalar va grantlar mavjud. Bu moliyaviy yordamlar ayollar uchun oliy ta'limni yanada qulay qiladi. Norvegiya ta'lim va ilmiy tadqiqotlar vazirligi va boshqa tashkilotlar tomonidan taqdim etilgan stipendiyalar talabalarga moliyaviy yordam ko'rsatadi va ularning ta'lim olishini yengillashtiradi. Bitta narsa aytib ketmoqchiman, baribir yo xotin-qizlar kengashi raisi bo'lganim uchunmi, yo shuni tarafdori bo'lganim uchun. Men baribir sharqona madaniyat va sharqona qarashlarimiz tarafdoriman. Albatta. Bugungi kunda biz ommaviy axborot vositalari, turli xil o'sha innovatsion texnologiyalar, uyali aloqa vositalari orqali g'arbga taqlid qilishimiz mumkin, lekin bizni hamisha bizni qo'llab-quvvatlab turgan o'sha otalarimiz, onalarimiz bizni sharqona madaniyatdan chiqib ketmasligi uchun shu urg'u berib turishadi. Qizim, mahalla kuyi bor. Qizim, qarindosh urug'lar ko'radi. O'zingga qaragin, har bir bu ham bir tarbiya edimi? Albatta, va yani, bu to'g'ri yo'l. Va bu to'g'ri yo'l. Va chunki mana zamonaviy fanlarni egallash tarafdorimiz, ammo sharqona tarbiya bilan. Ana yashang. Ha, Yulduzxon, bilasizmi? Ayollik yoki qiz bolalik bu cheklov emas. Bu kamchilik ham emas. Ayolga yaxshi ishda, yaxshi tasabbusda, xayrli qarorlarda mumkin emas yoki iloji yo'q degan so'zlarni lug'atimizdan chiqarib tashlanishini men xohlayman. Mumkin. Unga ham mumkin, uning ham haqqi bor, u ham eplaydi. Faqat ayollarimiz o'zlarini ham shunga munosib ko'rishlari bu juda ham muhim. Yetarli sharoitlar yaratilgan, bugungi kunda ayol bo'lishni, qiz bo'lishni men kamchilik sifatida yoki cheklov sifatida emas, bemalol
imtiyoz deb ayta olishim mumkin. To'g'ri aytasiz, ilmli ayolning o'ziga ishonchi ortadi. Bu esa ruhiy barqarorlikni keltirib chiqaradi. Dunyo qarashi kengayib, oila a'zolari uchun maslakdoshga aylana oladi. Qiziqqan sohasida, kasbida natijaga erishayotganini his qilganida esa hayotdan xursand va baxtli bo'ladi. Shu yo'sinda u atrofidagi yaqinlariga ham quvonch va baxt ulasha oladi. Va biz ishonamiz, hammasi bir kun kelib bugungidan ham yaxshi bo'ladi, faqat shu kunlarni tezroq ko'rgimiz keladi. Gapiringda bugungi yetarli, mehmonlarimizga samimiy suhbat uchun va tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.